1000 dollar konkretni beraman. Onasi deymsin, mayli, men O'zbekistonlik tarixchining gaplariga qaraganda kaltapaypoq kiyish bu geylik alomati ekan. Shuning uchun issiq tekshirishni yig'ishtirib, kaltapaypoq kiyganlarni aniqlaymiz, ayniqsa bozorlarda. Nima deysiz, maska taqmaganlarni nima qilamiz? Endi maskaga emas, kaltapaypoq kiyganlarga reydlar bo'ladi. Kelin bola bilanlarmi ikkinchi to'yingiz ekanligini bilmaydilarmi? Bular ikkinchi to'y. Mana bilmaydiganlar kelin tomon bilib qo'yinglar. Kuyov bolamizning ikkinchi to'ylari. Birinchi to'ylarda ham biz qatnashganmiz. Unda biz yosh bola edik, to'g'rimi? Sunnat to'yingiz bo'lganda bir Ishonki kalta ko'ylaklar rosa qimmat turadi, uzun ko'ylagin. Mana bir o'yladim, chunki material ko'proq ketadi. Jon, agar bugundan boshlab uzun ko'ylak kiysang, 1000 dollar beraman. Rostdan? Rostdan. Mana intervyuga mana mana shu gapni aytaman. To'g'ri, to'g'ri ketyaptimi gapingiz? Boshqa. Agar bugundan boshlab Shahlobga so'z beraman. Uzun ko'ylak kiy, chiroyli uzun ko'ylaklar bor. 1000 dollar beraman? Yo'q, bitta 1000 dollar. Nima endi har kuni topgan pul. Lekin qaysi mart etsangiz shu gapingni, faqat o'tirib 1000 dollar konkretni beraman. Onasi deymsin, mayli, men shuncha anaqa mashhur qilaman. Na, men beraman agar bugundan boshlab hamma kalta ko'ylaklarni yig'ishtirsang. Xo'p, uzun chiroyli ko'ylaklar bor mana. Sekin, sani hech kim uzun ko'ylak kiyibsan, senga intervyu bermayman degan gap bo'lmaydi. Menga qara, sen nabarot odamlarchi bitta gapdan bitta gap kamayadi, zato o'zing uchun, zato sekin-sekin bir oyda bir marta berman 1000 dollarni. Ya bir marta beraman, yetadi jon.